Ota suyukli qizini uzatgach, kuyoviga dedi: "O'g'lim, bugun kiprigimda asrab avaylaganim do'ru gavharimni sizga, ya'ni egasiga topshirdim. Kechagina jajji qo'lchalari bilan bo'ynimdan quchib, men ishga kuzatib qo'ygan qizalog'imni bugun ortidan duo qilib men kuzatib qoldim. Ota uyiga mehmon qizim oqqush misoli kelin bo'lib, uyimizni huvlatib ketdi. O'g'lim, sizdan iltimos, qalbimning bir parchasi bo'lgan qaro ko'zligimni ehtiyot qiling. Onasi halitdan burchak-burchaklarda yig'lab olyapti. Kunimizcha yo'qlab turinglar, yo'q bo'lib ketmanglar. Qizimni sizga, sizni Allohga topshirdim. Har bir qiz o'stirgan otaning qalbidan shular ketishi aniq. Iltimos, kimnidir asrab avaylab o'stirgan omonatiga xiyonat qilmang.